Birorta sahabe mesela Resulullah'tan sonra gelmiyor ki Allah hayır dedi. Şunlara soru Assalamu ettim alaikum, elhamdülillah. rahmetullahi barakatuh. Ve aleyküm Azizler, assalam. Şükürsüz olun. anteni yaxşı cayı çıxıp aldım da. Dostlar, şu saval boyunca İmam Kurtubi'de zor tafsir bırakın. Razı bu şeyler okup koysan, zapis getirdikten yetken bu şey. Şu zapisi kesip alamızdır. Şuna kadar saval bergerdeki, şu manan kakasak var. Kurtubi'nin Çok sağ tafsirini olasın. karayın. Acayip tafsir etken ekeller. Karayın. A'udu billahi mineşşeytanirracim. A'amintu ثم في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور قوله تعالى أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور ده تفسير كده قال ابن عباس ابن عباس رضي الله عنه دان كلت ريبتلا ابن عباس يتنا كالاركي أأمنتم عذاب من في السماء إن asaytumuhu. İbn Abbas ayetine kadar ki aamintum man fis sema degeni aamintum azabu man fis sema. Osmondagi zattan omonda misizlar degeni azabı osmonda bo'lgan zattan omonda misizlar. Agar isyon qiladigan bo'lsanglar azabı osmondan keladigan zot degan ma'noni aytgan ekanlar. Vaqila yana shunaqa tafsir bor. Takdiruhu aamintum man fis sema. Amintum man fis sema osmondagi zotdan omonda misizlar degan oyatni taqdirida qudratuhu man fis sema va sultonuhu man fis sema va arshuhu man fis sema va mamlakatuhu man fis sema ya'ni qudrati osmonda bo'lgan zot, saltanati osmonda bo'lgan zot, arshi osmonda bo'lgan zot, mamlakati osmonda bo'lgan zot degan taqdiri bor. Amintum man fis sema deganini Alloh zoti osmonda degani nima ekan? Azobi osmondan keladigan, saltanati osmonda bo'lgan, qudrati, arshi, mamlakati osmonda bo'lgan zot deyilgan ekan. Va hussas sama nimaga osmon maxsus osmon zikr qilindi desa, va in amma mulkuhu zotan Allohning mulki butun olamlarni qamrab oladi. Nimaga osmonni xoslandi? Desa tanbihan, tanbih uchun xoslandi. Ala anna ilah alladhi tanfuzu kudratuhu fis sama la min man yu'azzimunahu fil ard. Odatda Qur'on nozil bo'lar ekan, mushriklar yerdagi butlarni ulug'lashardi. Ana shularni yerdagi birorta butlariga bu qudrat, sulton, azob, saltanat, mamlakat xos emasligini bildirish uchun ataylab Alloh taolo osmonni xoslagan ekan. Biz Alloh osmonda deganimizda osmonni mulkiga egami, yerni mulki kimniki degan savolga o'rin yo'q demoqchi. Aytayaptiki, butun borliqni mulki qamrab olgan taqdirda ham Alloh taolo mushriklarga yerdagi ibodat qilayotgan, ular ulug'layotgan narsalarga hech narsa tegishli emas. Osmonlarni egasi bo'lgan zotga tegishli degan gapni tanbih uchun keltirgan osmonni deyapti. Va qila yana bitta tafsir. Huwa isharatun ila al-malaika. A amintum man fis samadagi mandan murod maloika degan ham bor ekan tafsirda. Ha azob maloikalari osmonda bo'lgan azob maloikalaridan omonda masalan. Yana bitta bor ekan tafsir. Va qila ila jibril va huwa al-malik malik malik al-muwakkal bil azab. Jabroil nazarda tutilgan a amintum man fis samadan osmondagi zotdan murod Jabroil nazarda tutilgan nimaga desa chunki u azob uchun vakil qilingan farishta deyilgan ekan. Qultu Qurtubi aytyaptilar. Men aytaman. Yuhtamalu an yakuna al ma'na a amintum khaliqun man fis sama ay yakhsifa bikum al ard kama khasafaha bi Qarun. Ehtimol oyatning ma'nosi bunday bo'lishi ham mumkin. Qurtubi aytyaptilar. A amintum omondamisizlar? Xoliqum man fis sama. Ha? Osmondagi narsalarni yaratuvchi zotdan. Osmondagi hamma narsalarni yaratuvchi zotdan. Mandan murod bu yerdagi oqiliga ishlatiladi. Farishtalar,
osmondagi jinlar, osmondagi barcha borliq mavjudotlarni yaratgan yaratuvchi zotdan omondamisizlar? Deyapti. Bu yerdagi ko'zlagan murod, oyatdan ko'zlangan murod do'stlar. Alloh osmonda degan ma'noni urg'ulash emas, balki mushriklarni qo'rqitish. Mushriklarni qo'rqitish uchun Alloh qayerda degan savolga emas, azobi osmondan keladigan zotdan qo'rqmaysizlarmi degan ma'no to'g'ri tushadi. Masalan, "Ey, sen qo'rqmaysanmi?" desangiz, "Nimadan?" "Alloh osmonda" desa, "Bilaman, Alloh osmonda" degani deydi. Qo'rqish ma'nosi yo'qolib qoladi. Alloh taolo qo'rqishga buyuruyor. Undamisizlar, qo'rqmaysizlarmi? Nimadan qo'rqish kerak? Mulki azobi osmondan keladigan zotdan degan ma'noni tafsirini keltiryaptilar. Xo'p. Alloh taolo osmondagi borliqni yaratgan zot. U sizlarni yerga yuttirib yuborishidan qo'rqmaysizlarmi? Xuddi Qorunni yerga yutqizib yuborganidek degan deyaptilar tafsirida. Fa'ida hiya tamur ay tazhab va taji. Bas u tamur, yamur, mur bu yürüş. Yani ketiş, keliş manasıdır. Vel mur al iztirab. Yani silkiniş, titreş. Bir zihabi vel meci. Yani borup keliş. Misal için deyelik bir yer kımıllese bunu kayıtçı var deyip koyuyoruz. Ketişi var, kayıtçı var. Bunda yer şuna kadar kımıllaydı, borup keledi. Aşına kanki iztirab kötüşü borup kelişliğinden korkmuyorlar mı? Deyip şairli matnanı keltirgen ekeller. Mur hakkında. Qala al-muhaqqiqun. Muhaqqiq bitta ahli sunna val jamoani mutazilalarga, mujassimalarga qarshi bo'lgan ulamolar nazar tutadi. Odatda Qurtubiy muhaqqiqun deganda Ash'ariy va Baqilloniylarni nazar tutadi. Xo'p. Muhaqqiqlar nima degan ekan? Amantum man fawqa as-sama ka qawlihi fasihu fil ard ay fawqaha la bil masa لا بالمماثلة والتحيز لكن بالقهر والتدبير يعني من في السماء دقى في وز عرب لغة ده أنا كان بلدرد زرف زرف دقى أنا إتشكر ده دخلت في المسجد بس مسجد ني إتشي كردم بولاده إتشي في دقى أنا دمك من في السماء دقى في السماء أنا معناه Osmonni ichidagi zot bo'lib qoladi. To'g'ridan to'g'ri mana bu udalyonni akaut bor-ku, udalyon udalyonni aql. Aqli udalit bo'lgan bola. Bu agar to'g'ridan to'g'ri manni Alloh deb oladigan bo'lsa, unda fi'ni ham to'g'ridan to'g'ri olish kerak. Fi degani ichida degani. Man fissama bo'lsa osmonni ichidagi zot bo'lib qoladi. Shuni tafsir qayatyaptiki, yo ichida emas bu ma'no deyapti. Nimaga? Ustida degan ma'noni beramiz. Ustida degan ma'noni. Xuddi fasihu fil ard. Yer yuzida, yer ichida sayr qilinglar desa fi'ni ishlatgan. Ay falqaha yer ustida degani shu. Yer yuzida degani. Xo'p. Ya'ni tegib turgan, tahayyuz, chegara ma'nosi Alloh subhanahu va taologa nisbatan ishlatilmaydi. Balki bil qahri va tadbir Alloh taolo qahri va tadbiri bilan boshqarib turgan osmonning ustidan keladigan azob farishta mamlakat sultonligidan qo'rqmaysizlarmi degan ma'nosi. Va qila ma'nahu amintum man ala sama. Ma'nosi osmonning ustidagi zotdan omondamisizlar? Ka qawlihi ta'ala va la usallibannakum fi juzu'in nakhl ay alayha. Xuddi Fir'avn sehrgarlarni sizlarni xurmoning shoxlariga osaman degan. Shoxlariga deganda fi'ni ishlatgan. Fi juzu'in nakhl. Fi ichkariydi. Bu yerda ham ala juzu'in nakhl bo'ladi. Ya'ni xurmoni ustiga osaman. Fissama bo'lsa ala sama ma'nosida degan ekanlar. Xo'p. Ma'nahu annahu mudiruha va malikuha kama yuqal. Fulanun alal iraq wal hijaz ay waliha wa amiruha fissama osmonni ustidagi zot deyilganda u zoti bilan osmonni usti o'tirib degan ma'nosi emas xud iroq va hijozni ustida o'tiribdi falonchi desa o'shani mulki degani
Mesela hazırki günde Saudi Arabistan'ın üstünde kim? Muhammed ibn Selman. Kanak üstünde oturuyordu. Biz bilen birge yürüp de yeri yüzdü. Üstünde oturup da degeni mülki şunuki de gene. He? Manası ne yaptı? Manahu ennehu mudiruha. İdare kıladı. Osmanlılarını hem idare kılıcı zat Allah. Malikuha. Onun mülki, padişahlığı hem Allah'a ait. Huddi Irak bilen Hicaz'ını üstüde falancı oturup da dese, falancıya ait, onun üstüde falancı var dese, onun müdiri, idare kılıcısı, onun padişahlığını, o geldiği manası işletiler. Vel ehberu fi hazzel bab kethiratun sahihatun munteşire. Huddi şu manada Allah'ın asmanda digerlerine karşı raddiye, sahih raddiyeler, köyün tarqalgan, juda ko'p. Alloh subhanahu va taoloning oliyligiga, ulu ma'nosiga dalolat qiladi. Osmondaligi emas. La yadfahu illa mulhid aw jahilun mu'anid. Buni daf qiladigan, buni inkor qiladigan yoki mulhid, kofir, murtad, ateist inkor qiladi buni yoki johil qaysar. U paytda johil qaysar deb yozilgan ekan, hozir Udalyonning akkaunti yozilyapti. والمراد بها توقيره وتنزيهه عن السفل والتحت. Demek fi sema deyişten közlengen murat ne miydi o zirvesi? Allah'ını uluğlaş. Onu pas, yerde degen narsalardan paklaş. وَوَصَفَهُ وَوَصْفُهُ بِالْعُلُوِّ وَالْعَظَمَةِ لَا بِالْأَمَاكِنِ وَالْجِهَادِ وَالْحُدُودِ. Bundan Allah'ını vasf kılıçlıktan ulu manası ifade kılınadı. Uluğlik manası ifade kılınadı. Mekan, cihat, hudud, kigaralar ifade kılınmıydı? İrade kılınmıydı? Liannaha sifatul ecsam. Çünkü mekan, cihat ve kigaralar bu cisimlerinin sıfatları. Allah Teala cisimmez ki. Ve innemâ turfa'u al-aydi bid-du'a'i ila as-sama'i li'anna as-sama'a mahbatul wahyi wa manzilul qatar wa mahallul qudus ma'danul mutahhirin min al-mala'ika wa ilayha turfa'u a'malul ibad. Nimaga qo'limizni osmon ko'taramiz? Bunga ham javob berib ketyaptilar. Alloh osmondami? Osmon ko'tarsak desa, albatta qo'llar osmonga ko'tarilishdan ko'zlangan maqsad, chunki osmon vahiy mahbati, ya'ni vahiy nozil bo'lgan joy. Hubut tushish degani. Nuzul ma'nosida. Vahiy nozil bo'lgan joy. Yomg'ir quyiladigan joy. Ya'ni muqaddaslik makoni. Osmon ulug'lik, muqaddas, qudusiyat makoni. Ma'danal mutahhirina minal malaika. Ya'ni farishtalardan iborat bo'lgan pokiza mahluqotlarning manzili. Ya'ni ma'dan bu aslida hazinesi, hazine caye. Ve ileyha ve yani osmonga bizni amellerimiz bendenin amelleri kütarılar. Ve favqaha arşuhu ve cennetuhu. Ve uşa osmonda Allah'ın arşı var, Allah'ın cenneti var. Kema ce'alallahu l-ka'bete kibleten lid-du'a ve salah. Huddi Allah Teala Kabe'ni namaz okuguçilerinin dua kuruvchilarning Ka'basi qilib qo'ygandek, dua kuruvchilarni ham qo'l ko'tarib osmonga qo'l ko'tarishi osmonni qiblasi qilgan. Va li annahu xalaqal amkinata. Chunki Alloh makonni o'zi yaratgan. Va huwa g'ayru muhtajin ilayha. Alloh taolo makonga muhtoj emas-ki. Va kana fi azalihi qabla xalqil makan va zaman. Alloh taolo azali, qadimdan, ya'ni qadim emas, azaliyatdan makon va zamonni yaratmasdan oldin ham bo'lgan edi. Wala makana lahu wala zaman. Alloh taologa makon va zamon yo'q edi. Wa huwa al-an ala ma alayhi kan. Alloh taolo hozir ham o'sha holda turibdi. Ya'ni unga makon bo'lgandan keyin makon muhtojligi yo'q. Makon bo'lmaganda qanday bo'lsa o'shanda. Endi davomida qiroatda aytibdilar. وَقَرَأَ قُنْبُلْ عَنْ اِبْنِ كَثِيرٍ قُنْبُلْ خَارُلَرْدَنْ İbn-i Kesir'den rivayet kılıp, İbn-i Kesir karı bu. Karı İbn-i Kesir'den rivayet kılıp yaptı ki, اَنْ نُشُورْ
Ve amintum. Amintum mu onlige, alif mu onlige, ve bulan okuyan eken. Bi kalbil hamzatil ula ve van ve tahfife saniye. İkincisini yengil hamza kıyan. A bilen ne farkı var? Ve amintum buladı. Ve amintum. Ve amintum mes. Ve amintum tahfif bulan a'nı okuladı. Ve qara'a al-kufiyyun ve al-basriyyun ve ahlu'ş-şam siwa abi amr ve hisham bi't-takhfif fi'l-hamzatayn. İkkala hamzani amintum de okuyanlar ham bor ekan. Yumshoq qilib ve khaffafa al-baqun ve qad taqaddama jami'uhu. Bularning barchasi avvalda o'tgan. Qurtubiyning tafsiri amintum de Alloh osmonda deb aytayotgan odamlar ilmiy asosga suyanmagan. Allah osmonda deb, zoti bilan osmonda deb aytayotgan odamlar Alloh zoti bilan osmonda degan biror dona sahih hadis rivoyat keltira olishmaydi, na salafdan, na xalafdan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Davom etib turaveramiz. Tabarakalloh. Alloh razı bo'lsin.